Kecha ziyofatga ketganimdan keyin Bilolni qo'shniga tashlab qayergadir borib keldingmi? Nargizani uyiga borib kelgandim. Kech bo'lganda-ya? Kecha qo'ng'iroq qilishingni kutdim, lekin qilmading. Kutmaganingiz yaxshi. Men endi erli ayolman. Shaydo, senga gapiryapman. Men asabingizni buzyapmanmi? Bas qil dedim, Barno. Chalg'ityapsan. Men Barno emasman. Hammasi seni telbalarcha sevganim uchun. Men siz uchun hech qanday qiymatga ega emasligimni juda yaxshi bilaman. Men sendan so'ramaganman menga tegishingni. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Esingiz joyidami sizni? Senga aytgandim-ku, baribir ko'rishamiz deb. Yaramas. Senga ishongan men ahmoqman. Oilang bo'la turib, begona erkak bilan don olishib yurgan uyalmaysanmi?